Qadrdonlar, do'stlar, dunyoni qayeriga borsangiz ham ikkita narsa kerak bo'ladi. Bitta yaxshi hamroh va qo'limdagi narsa. Do'stlar, qo'lingizdagi mana shu qaysi yurtga borsangiz o'zini shunaqa narsasi bo'ladi-yu. Xo'p, 10 somoni, 10 somoni 12 ming so'm. Taxminan 12 ming so'm. Xo'p, 5 somoni taxminan 25 ming so'm. Xo'p, 100 somoni, 100 somoni 125 ming. 200 somoni, 200 somoni bu 250 ming taxminan. Endi albatta plus minus bo'ladi. Qaysi yurtga borsangiz ikkita narsa, shu va yaxshi hamroh. Sog' bo'linglar, bor bo'linglar.